Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan soruldu, ettiler ki sahabeler ya Resulullah ayyun nas afdal. Kaysi adamlar en yaxshi afzal adam, qanaqa adam bo'ladi? Ettiler ki man tala umruhu ve hasuna amaluhu dediler. Umru uzoqu, amali güzel bo'lgan adam. Bu ham psixologiya. Yoshligingizda u 20 yashar bo'ldi. Yoshligingizda nimaga odatlansangiz, 40 dan keyin ham shu narsani qilasiz. 40 dan keyin qilgan narsangiz 70 yoshda sizni yosharmanda qiladi, yo 100 yorug' qiladi. Demek odatlanish hozirdan boshlash kerak. Odam o'zini o'zi nazorat qilishli kerak. O'zi nima qilyapman, qanaqa qilib gaplashyapman o'zi. Oddiy gap. İkita o'rtoq gaplashayotganda qanday qilib gaplashayotganini nazorat qilish kerak o'zi. Bittasi u ro'parizda turib, o'zi og'aniz bo'lgan taqdirda ham so'kinib, tuplab yoki boshqacha bir qiliqlar, harakatlar qilib gaplashsa, bir qarang sizga yoqyaptimi shu narsa? Agar siz yoqayotgan bo'lsa, ehtiyot bo'ling o'zingizdan. Siz yaxshi odam bo'lmayapsiz siz. Agar sizga shu aft, shu bashara yoqmayotgan bo'lsa, ehtiyot bo'ling, sizda ham shu narsa bo'lib qolmasin. Siz gaplashib turibsiz, demak siz odatlanib qolishingiz mumkin bu qadamda. Hamma odam atrof muhitni o'zi yaratadi. O'z atrofingizni kimlar yig'ilib olganini, do'sting kimligini aytgin, sen kimligini men aytaman deydi. Atrofingizni kimlar yig'ilib olganini bir yaxshilab qarang. Siz qanaqaligingizni o'shandan bilib olasiz. Demak, yoshlikdan, hozirdan mayli, yoshimiz necha bo'lish, qancha bo'lishdan qat'i nazar, biz har bir lahzani g'animat bilishimiz kerak. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ig'tanim farog'aka qabla shug'lik dedilar. Yoshligingdagi bo'sh vaqting demadilar. Bo'sh vaqtingni g'animat bilgin dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Yoshingizdan qat'i nazar. Hozir 70 danmisiz, 80 danmisiz, 15 danmisiz, 50 danmisiz, necha yoshda bo'lsangiz ham bo'sh vaqtingizni g'animat bilishligingiz lozim ekanligini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam.